10 yildan beri suv sotaman deyapsiz. Hozir men sizni sinayman. Suvlarning nomini topib berishingiz kerak. Bu oddiy holat bo'lmaydi, ama ko'zni bekitamiz. Shuni ishonasizmi? Ha. Chanqab qolsa kerak, suv ichib kelyapti kerak. Menga tattirib, o't ichib yuborasiz kerak qolgan. Bu qalb sezadi suvlarni, qalb. Raskolimiz. Suv yubormaysanmi? Ko'zini olib tur, qaslayni. Olti suv talash qiyin bo'lib ketdi, Mahmud aziz. Mabodo. Mabodo. Qiynalgan ishini ushlab kelishing imkoniyatim bormi? Ha. Birinchi bo'lmas. Tansiz o'lib qolibdi bilmayman. Xullas. Avani yo limonligi yo dushesligi. Limonga ham o'xshayapti, dushesga ham o'xshayapti. Ava. Ha. Oching. Zo'laning tepsidagi yomon hallik tanashi. Bo'pti, cho'l tanashi. Oqsuv ichdingizmi? Iya. Hiç mango apelsin. To'rtinchi bo'lmas. 10 yillik tajriba. Didishini ko'raman shuni. Ta'sirga o'xshayapti. Jus mango ekan. Ochib qo'yasiz. Yomon qilyapti-ya. Yarimni topsam katta gap bo'lsa kerak-da. Sizlar na taxtari saperadi. Oqsuvdan chiqadi aka. Siz muzlatuvchisiz. Men tomog'imni qo'ydim. 10 ming aralash quralash o'tib ketdi. Hali nada sho'dim shekilli. Bakalash kerak ekanmisiz? Alo, tanaman? Yo, bo'lgan. Siz sochingiz mumkin. Shunday topolmadingiz. Tabriklaymiz. Achib ketdi. Krasniy. Qo'lni ichmagan suvlarni qo'yib berasiz. Men uni taxta dedimmi? Ha, uni taxta dedim, to'g'ri. Aka, tilaklaringiz. Bandali? Cho'zim achib ketdi, ama. Idishini cho'zam bo'larkan hammasi.